Mana 3 xonali 101 kvadrat 1-chi etajda. Uje bo'lingan, bez remont holatda turibdi. Temir eshigi bor, pishgan g'ish bilan bo'lib qo'yganmiz va oyna romlar o'rnatilgan. Planirovka bo'yicha mana mana shundan kirish bo'ladi. Prixoshka, to'g'rida zal. Masalan, 4 7 li zal. Yondan o'tamiz, oshxona 3-ga 4. Tualet, vanna отдельный bo'lingan, детский xonasi va ichkarida rodительский спальня. Spalni 3-ga 5 bo'ladi, o'zini sanuzilga ham joy ajratib qo'yganmiz. Addendi qilingan. Patolog balandligi 3.40 bo'ladi. Bu yerda. Bizaniki 65 dan nechchi bizaniki? 3.20. 3.20, 3.40 bo'ldi. Pastdagi pastda u 1-chi etaj bo'lgani uchun pastda parkovka. Parkovka zonasi o'sha o'shadan bitta joyini bonus sifatida beramiz. Uni kadastri bor, nomiga chiqadi odam. Shunaqa. Так, endi bu hozir endi bizda 1 yillik rassrochka bor. Yoki naqd olsa bo'ladi yoki de kredit 15 yilga. Yoki de, значит, bizani mana shu 7 qavatli domimizda planirovkasi bu как гостиничный типте qurilgan, o'rtasi ochiq, atrium bor, 2 ta lift panoramli, 2 taraflama zinalar va har bir etajda 10 tadan xonadon. Mashinalardan endi mana shu to'r mahallaga qaragan 133 kvadratli yoki orqa tarafga qaragan 134 kvadratli uylarimiz bor. 3-4 xonalik. Xo'p, bu yerda eng kattasi nech kvadrat? O'zi 156 edi, lekin ular ju sotilgan. Bori eng kattasi mana shu 133 lik. 133 qolgan, ha? Mana mana shunaqa kvadrat nima bo'ladi? Bo'linishi. Bular ham s remontim bor, yoki bez remonti bor. S remontim bo'ladigan bo'lsa, endi 3-chi etajimizda bor. Mana shu 4 xonaga bo'lingani. Endi bez mebeli, tarket pol, aboy devorlar. MDF eshiklar qo'yilgan, sanuzellar qilingan hammasi. Oshxonada dvukonturni kotel, o'shandan demak radiatorlarga suv ketadi va teplый pol, значит, kuxnya bilan prixoshkada bo'ladi. Bu shunda tayyor pasti kvadrat metr qanchadan bo'ldi buni endi? Примерно 12 millionlardan tushadi с ремонтом. С ремонтом 12. Без ремонтчи. А без ремонт, скажем, xuddi shunaqalari bor. Без ремонт endi etajga qarab teparoq qavatlarda примерно 8 millionlardan boshlanadi. Oho. Mana 4-chi etajimizda optimalni pastroq qavat qanchasi qolgan? Pastroq 2-chi etaj orqa tomoni bor, 134 kvadrat. Yoki 3-chi etaj bor. Nechta bo'ldi? Без ремонт. Hozir bez remont narx bo'ladigan bo'lsa, 2-chi etaj. $1,250,000,000 atrofida bu grubo 118,000. Общий narxi kvadrat metr shunda. Kvadrat metr 887. 887 ko'paytiramiz. 9,300,000dan. 2-chi, 3-chi etajda. 9,300,000. Sal teparoq 4-chi etajda уже 8,5 million atrofidagilar bor. Shu qaysi biri? Hozir necha kvadrat metr shu planirovkasi ko'rinishi qanaqa? Mana mana shunaqa. 2-chi etaj. 2-chi etaj. Endi bu ham как 3 xonaga bo'lingan, buni 4 xona qilsa bo'ladi. Xuddi shu yerdan kirish bo'ladi, prixoshka, kattagina joy. Yon tarafini o'tamiz, общий санузел, ichkarida детский xonasi. Bu 3 xona bo'lgani uchun. Yonidan oshxona, oshxona katta, 3.20 ga 5.5. Gostevoy tualet yo prochka qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yog'ida demak, zal 4 ga 5.5. Значит, вот уже родительский спальняга kiramiz, o'zini sanuzeli bor. Agar 3 xona qoldirilsa shunaqa bo'ladi. Agar buni 4 xona qilinsa, mana mana shundan bitta devor qo'yiladi i hamda 2 ta eshik bo'ladi, 2 ta детский xona bo'ldi, spalniyasi bu tarafda bo'ladi. Narvada значит oynasi ham bor, bu yoqda 3 ta oyna bor-da. Shunga mana o'rtadan tushsa, har bir xonada oynalar bo'ladi. Mana shunaqa kvadraturalar asosan qolgan. Tushunarli. Shu mana mashinaqa endi chet elda yurganingda ham bunaqalar ursang ham ololmaysan bor-ku. Ikkita panoramali pastga tushadi liftlar. Mana liftlari bilan birinchi etajdagi 101
Çetelde bu gastinselerden ham qolish miydi? Hava nasıl bana udobni qilingan ekan. Mana bollar ham bemalol qishlarda shotlarda o'ynab yurishgan bemalol bo'lar ekan. Bor. Yo'q, orqa tarafga chiqish ham bor, qo'ldagi. Mana orqa tarafga chiqish yo'li ham bor ekan bu yerda. Bu birinchi etajda ekan. Birinchi etaj 101 kvadrat. Bu bezirmon, gazning suvoqligi. Bezirmon. Boshqa to'rida zal, to'rga yetkazilgan zal. Zal ekan bu. Shu 40 patalog, alar bor. Tomizi. Atak bizan zaldan katta ekan bu yerlar. Mana mana shu hojatxona. Ajelni hojatxona vannasi ajelni bor. Ofisimi, oshxona. Bu oshxona, oshxona lekin bizanikidan boshqa baravar ekan. Horizont. Yon tarafida demak detskiy xona. Yonida. Ha. Detskiy xona bu yerga. Olqa tarafdan o'ralgan devorlardan quyosh chiqishi bemalol balla o'ynab, Alloh xolasa mazza qilib yurgan joyda. Bu tarafda fan. Spanlisi bizangidan kattaroq ekan. Uzunasiga. Lekin sanuzilda mana ichida qilib bemalol qilib qo'ysa bo'lar ekan. Endi metro yaqin bu yerda. Tashqariga chiqsang, kafelar, hamma narsalar yaqinroq joylar bor. Bozorlar bor, optim bozorlar. Yaxshi joyda zo'r. Center joyda endi bizani atrofdagi center joyda. Zinadan chiqib ketish joylari. Mana kak podezdi bu, podezdi. Bu chet eldagi gastinsalaringda ham unaqa emas, bor-ku. Mana liftlari bilan. Bu boshqa domlada, unaqa domlada yo'q-da. Unaqa ochiq hol deydi. Hali unaqa joylar yo'q. Bu liftlar, ikki talab liftlardan. Liftdan oxirgi zamon liftlaridan. Bu hozir ikkinchi etaj ekan. Ana eshiklarni ham pastda almashtirilmaydi, bor-ku. Eshiklar mana turetskiy eshiklardan. Zo'r eshiklardan biz almashtirmayapmiz, eshiklar turibdi joyida. 134 kvadrat. Mana biz endi 3 xonaga bo'lganmiz. Trikoshka. Bu tarafda o'sha obshiy sanuzel va spalniya xona. Mana shu sanuzel bo'libdi. Sanuzel kattaroq ekan bo'lsa, mana yaxshi. Yo'q, spalniya. Detskiy spalniya yoki obshiy spalniya. Bu tam orqa tarafda mana. Mashinalar yo'q, shovqinsiz, ko'chadan zal uzoqroqda. Sanuzel qilsang bo'lar ekan, aka kirib hamma narsasini chiqazib qo'yibdi burchagiga. Mashinani qarasiz qo'yib qo'yadi, yoki pratchka qo'ysa bo'ladi. Sen özel kısım bularken. Kış bilen bulayım ya bu devamlar. Bu oşkona. Bu oşkona. Oşkona özü kodda yiyken. Oşkona kodda. Uzunca benim olan
Artık yaz anakla tursa oturgen çoğlayan hıkkosiyem olarken derizelerim var. Bu da havası ne suşu ya, devallı ne suşu ya? Yok ne suşuymaz, kışı olsa sizi yiyem, kış verilmeyen mi? Ha yok, uzgartırsa buladı havası. Bu da havası sepası mananitte koyuluyor. Ha, bir tonlu pilte var, diyorlar da mananitte. Ha. Ama canım mananitmez, bir tonlu pilte. Uzgartırsa buladı. Ne? Zalem oynalarına kadar, boy barı olarken. Ve bunu. Turgi beş adam. Çıralı görünüş. Ama yaşı ya. Yoldan da sıfırlı yiyen. Erken cevap edin. Sıfırlı yiyen. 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 Oğul kız bese. Acilatı koyursun. Sıfırlı yiyen. Sıfırlı yiyen. Abdabda işi devar koyup işi koyacağım. Ben kayım. Ta kız gibi de oğul gelme işte hak koyulursa bölerken. Bu da yarı derizeler var, çıralı kılın ya. Bu zandığımda dara tarafta. Akır rağda. Ani İslam? Ne? Bu hamı birinci etaj oca işkona dilegen akılın gano? Bastan var kubisi de. Etim var kanıştın, gelin ama. Aya, indi aslan var. Ok. Sayın dediğine var başkası. Kurgan uzmanından buldu. De, şundan buldu değil mi? Ankota'dan buldu. Hop, biz anaki bunu mamı buladı. Bir ağa, mamı birinci etajı. Buna parkovkalari anaqalari bor. Atroflari manzara yig'imini qilib ko'tarishtirilgan, o'ralgan. Mana podulda parkovkalari bor. Parkovkalari kadastrlar qilib berilar ekan. Yaxshi. Shu bor. Yo maçlarım yakın. Maçlarım var. Kırıştı. Ahrana. Ama sık koyuluyor.